çekilirken signal yorarken bu. Aka, barchaga assalomu alaykum. Mahmudjon kanalining qadrli obunachilari, Andijon mashina bozor turibmiz. Sizlarga o'rtoqlar tayyor banki bordan 2012-yil. Aka, yili ham unaqa eski emas, o'rta yil Hadaway MX paysadan ko'rsatyapman. Buni ko'rsatishim maqsad tayyor banki bor o'rtoqlar. 2500 puli bor bo'lsa, yil oxirigacha bankini to'liq to'lashga. Va xuddi shunaqa mashinada yana bitta ko'rsatgan u tomonda, bo'lni mo tomonda. Uni yilligi deb tashu 2009 yoki 2010 da. Hurmatli vatandoshlar, sizlarga bugun barcha yangilardan, eskilardan, holatlari cho'tkilardan, o'rta holatlardan chiroyli qilib ko'rsatganman aka. Andijon mashina bozorida Matiz polni to'rib ketgan. Nafaqat Matiz, Spark'da ham shu ahvol, Nexia'larda ham shu ahvol, Damas'larda ham shu ahvol. Demoqchi bo'lganim, naqd pullar bo'lsa, tanlov imkoniyati shu darajada ko'p ko'rdi. Kesinglar barakani o'z ko'rinmaydi. Naqd pul bilan kesinglar, liboyni chirt-chirt tanlab olasiz. Bundan tashqari 1000 dollar puli borga ham Matiz ko'rsatgan mana aka va 1500 puli borga ham variant bank, naqd, barter, xullas qanaqasidan xohlasangiz, buyog'i anjanchasiga savdo bo'lib ketgan. Sizlar uchun chotki qilib video qilganmiz. O'zlar yetib qilinglar, Mahmudjon doim sizlar bilan 150 mingta bo'lishimizga oz qoldi, albatta obuna bo'linglar, kommentariyada shaxsiy fikrini qoldiringlar. Va do'stlar, musofirda yurgan bratlarimiz Ukrainada bo'layotgan urushda eshityapmiz, Rossiya o'rtasidagi. O'zlar yetib qilinglar. Mitinglar bo'lyapti, unaqa mitinglarga chiqib yurmanglar. Agar katta pul taklif qilgan taqdirda ham sabab ketib qolishlari mumkin. Savollar ekan. Dollar ko'tarilib ketibdi. Shuni hisobga ham bozor tushsa kerak menimcha. 89-90 bo'libdi Rossiyada dollar pul jo'natish. O'zlar yo'q to'xtilar. Soqqani qilinglar agar. O'zlaringa ham bo'lsa, menga ham bo'lsa. Savollar. Men olib ketdim, mana shoshinglar, olib ketinglar. Bo'ldi, bosing stol. Bismillahir rahmanir rahim. Hurmatli vatandoshlar, Andijon mashina bozoridan boshladik sizlarga mana Matizlar. Silish kim ko'p chiqqan, ruxsatini bergan qasratib olaveramiz. 2009-yil ishlab chiqargan avtomashina. Matiz Best, agar stalnoy svetda, balonlarimiz 13 yumshoq, komfort deb nomlangan balonlardan ekan. Bars, yurgani kraskasi qanaqa ekan? Kraskasi kapotda, krilada bor. Assalomu alaykum, kapotda bor, krilada bor. Yurganichi? 338. 338 ming yurgan. Va mana shu portamondagi o'rtoqlar balonlarning ko'rinishi. Qayerdagi mashina aka? Tomini boplabsiz, tomini kraskami bu yo nimami? Flex mi? Flex tortib o'rtoqlar Alcantara xitashabdi bu yog'ini. Iz bosgandiki rullarimiz Sparkur, Linonim Polik, sizenchi xollar, to'shaklar va avtomashinaning stoyka holatlari. Va hurmatli vatandoshlar, mana sizlarga audio tizimi, boshqaruv tizimasi, monitorli magnitofonlar. Mana akar holati. Dokumentlar bitta o'rada aka. Dokumentlar bitta o'rada. Boy aka, mashina nima kamchilik bor? Motor, xadavoy, korobka. Hamma yo'q qilingan, motorlar qilingan. Bo'laveradi. Bexijolat aka, telefon qilib olib ketaverasizlar. Hamda avtomashinani mana sizlarga motorlari, to'ttalik motor, gazlar o'rnatilgan, konditsioner, gidravlik antipress, akkumulyator holatlari. Benzinga yuradi. Benzin gaz yuraveradi va avtomashinaning orqa tomonidan ko'rinishi yengil mana bunaqangi o'rtoqlar, plekslar va spoilerlar va farasiga ham pleks tortilgan. Zadni vid kameralari ham bor. Mana aka 65 talik temir metan gaz balonlarimiz hamda qozonlarining ko'rinish holatlari va o'ng tomondan ko'rinishi stoykalari. Patolog holatlari ham joy-joyida. Balonlar va bu tomoni ham joy-joyida. Nechta pullar aytyapsiz? 3600 kami bor. Variant chi varianti? Faqat naqd. Mashinaga barter yo'llari uchun. Bu ham bo'lmaydi. Bir uchlarga berib yuborsangiz kerak. 32 bemani. Nomeringizni aytib qo'ying. 90527. Aha. 63-70. Bo'laveradi aka. Bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Haligacha molim bor, qo'yim bor. Ajdaniya qilib bering deganga. Bir oyga 1000 dollarini. Bir oyga. Kelishaveramiz. Sog' bo'ling. Aka, o'zlarining egalaridan mana sizlarga. Do'stlar, 2006-yil ishlab chiqarilgan oppoqdan best so'ragan birodalarimizga mana radnoy shoxlari bilan. Aka, shpakilovkalar bor ekan-a? Yo'q, u mashetda. Yo'q, mana endi buferi. Bu aleni qoshiyu bu. Bo'laveradi. Kraskasidan gapiring buni. Hamma pastda yerda bu yerda bor. Aha, yurganichi? Yurgani hozir yurgani. Nima gap aka? O'zimiz obunachi bratlardan gapiring bu, nima gap? Vaqt gumbillatsinmi? Ha, gumbillats. Hali bu narxlarni ko'ryapsizmi, tanishdingizmi? Yaxshimi, balandmi pastmi? 356 ming yurgan o'rtoqlar oppoqdan best so'ragan bratlarimizga mana balonlarimiz 13 balon razmerlari, holatlari, kirillari. Aka, motor, xadavoy, korobka. Zo'r. Nima kamchilik bor mashinada? Motor zo'r, xadavoy zo'r. Korobkalar yaxshi. Korobkalar yaxshi. Mana hurmatli vatandoshlar, stoykalarning ko'rinishlari. Linonim polik, eshiklar kojinovshka ko'tarib chirgich, tarpidan o'sgan qismlari. Aha, magnitofon, sound max.
Arka tamam patrolyanı koruş. Özün namizde. Özünün namizde. Bol uğradı. Lübe dokument bitti uğradı. Hemen dokument bol uğradı. Kemçilikten yapayım mı o şimdi? Kemçilik bu uğradı. Şoför kereye kattay. Kuda olası. Korsatıdırken canını korsatıp. Çıralıya giden. Tort tali motor. Gazlar. Antipres. Hidravlika. Akkumulatörlerin koruş. Kayırdı ki özün maşını? Andijon şahar. Andijon şahar. Şaharda maşınası ortada. Ne yapıyor? Ve arka tamamda menesleri korunuşu. Şimdi orta var yılıya yaraşı. Korunuşuyum, halatlarıyım. Menesle de almayımız. Arka tamamları 65 tarih temir metan gaz balonlarımız var. 16 yıl. Gazı. 31 geç amal kıladık kendi. 15 yıl bu bölgeye sorak. Eski salon patologlar. Ne iş bu lakin arka? Arka ahırı gün arka. Arka bir cahit yerine. 3200 hiç hiç veren. 3000 mi mülcelle yapsın? Mülcelle 3000. 3 tüpaslı bitkiz verin. 3 tüpaslı 28 kez satmadım. Variant içi variant. Yok variant maz. Menge nakbul kere. Numeri zaten koyun. 33'lik. 285. Aha. 71-71. Eğer dengeli 28'e satılma yaptı, uçlarına bir oramandı yaptı, benim ol telefonu kılabilirsinizler. Yürüş duruşu yüken bir hediyolar demektu. Eğer bazar izversen, malın var, koyun var, $1000 10-15 günge koyuverin diyen ki. Bilemem. Aczaneye bir oramız. Yok. Aczaneye de oyun. Bir ayı da var yetmez. Aşı nakbul kısabı da bereke kıl oramız. Evet, şuna öyle. Bereke bugün buldu, o şey yetmeye koyanını bir ayı için birse, bir üstüye şuna da koşulmuyor. Hiç kanaka koşulmuyor. Bir sen koşulmuyor. Valla orada kim? Mozoriz birsin. 30 faiz kraske var. Yürgen içi? 157.000. 157.000 yürgen, 30 faiz kraskesi var. 2009'un işler çıkarken Matiz Oppo'dan vatandaşlar. Kör orasız. Şpakilovkası mı sahip koyun? Şpakilovkası var. Kayırdı? Bir bir de var. Bir bir de var şpakilovkası. Dokümanlar bitti orada. Dokümanlar bir hicolat ortalar. Korurasılar avtomaşinanın payısası MX. Gaz korumagen fakat benzinge yürgen. Ne işte yaptı benzin? Bana kozonların korunuşları. Altı geçe benzin iş yaptı. Çok kısımdan korunuşları yakışı. Ve bana kere zahmişini yapardı. Hakkı yürgenin kaç adı bunu? 157.000. Gözünü hala alın. Yine onlar poliklar sizin yanın korunuşu. Bana salonda korunuşlar. Tarpıda magnetofon. İçki salon, patolog simleri, hem de avtomaşinin stoikki haletleri bana kere. Stoikleri, bu tamam korunuşlar. Hop, motor da rastgut. Yok. Kadavoy için. Kadavoy başı güzel. Karopkiler kanı, okem? Karopkiler başı da, doğru koloniyem yengi. Motorda rastgutlarımız yok kere, bir hicat. Bana sizler güçtali motor, hidrolik antipriz. Akkumulatörlerimiz Delkur. Yengisinden de yaptı. Ne iç buluyen de bir keliştirip ayıttı yapsak, kaçır milyon kılıp? 3700 kamını kıveramız. Variant için. Eğer 1000 dolar verse bana haklasıyorlar 18 ayı, haklasıyorlar 24 ayı. Bank kılıp veriyoruz. Plus minusunun gelişken halatı. Yıllık ne için bunu? Ne için faiz yıllık? 32 faiz değil. Kaysa bank? İmkan Finans. İmkan Finans Bank ortalar 32 faiz değil. 1000 dolar pulu borgakiler variantını veriyoruz. Numeri zaten koyun. 90. Aha. Bu 60. 27-74. Olur hadi. Bazar izbesin hekem. Sağ olun. Doğum etamız 2009'un çirişler çıkarılgen. Oppo'dan 5 sorugan baratlarımızga. Kanak hake bunu? Yürgeni kraskası? 200.000 yürgen. 200.000 yürgen. Dostlar tozaga saçılgen. Kurur aslar. Kapot saçılgen holos. Kapot saçılgen holos. Olur hadi. Balonlarımız kep koptu yokken. Prapandısın geliyor. Yürgeni kaç bunu? 200.000 yürgen. Kayırdı ki maşını? Biz Asakan'ın maşınası ortalar, balonu almıştırasılar ve bana sizlerge halatı. Total motor, gazlar onatılgen, hidrolika, antipriz, kondisyoner, benzin, gaz, yura veredi. Bir iki dolu telefon kılırasılar. Hamda, maş kaputu saçılgen halası. Bu olalım. Ve avtomaşinanın bana sizlerge içki salonları. Yine onun. Çihol kojunni, tarpeden oski kısımları, magnetofon. İçki salon, patologları, hamda dostlar bana stoikalarının halatı. Dokümentler bitti orada ki. Dokümentlerimiz bitti orada. Bir hicolat ortalar. Yaplaş oramız. Motor, kadavoy, karopki hake. Nime kemçilik var mı şuna da? Şpakilovkaları var mı? Yok yok. Bunu tozaya saçılır. Yine şpakilovki yok. Bu orada. Ve dostlar bana. Şokları hem radnoy. Hamda tutta kalpaysalarga bonus. Orkada 65 talik temir metan gaz balonlarımız var. Korunuşlar mümkün halatı. Bana kadar kozonların hükümdeyenler ki kozon kısımlarının korunuşu. Oyun tamamen korunuş çokları, içki salon patologlar ve çap tamamen korunuşlar. Ne iş bunlar hati yapsa ki? 3700'den şuban beri olamaz. 3700'den şuban beri olamaz. Variant yolları için?
Bank veramiz. Bank veramiz. Moshinaga barter qilsak chaqin. Do'stlar, moshinaga barter qilsak ham bo'laveradi. Bir bitsa kerak, bir 28 zarar atrofida ishtiriga. Yo'q, 3100 bermayapti. 3100 qildi, bermaysiz. Nomeringizni aytib qo'ying. 99 ni. 790 5503. 5503. Akalar aloqaga chiqinglar. Bozoringiz bersin akam. 2008. Qaysi modelmi? Do'stlar, 2008-yil ishlab chiqarilgan Matiz so'ragan bratlarimizga Paisa MX mi akam? Paisa MX. Kraskasi qanaqa? Kraskasi 2 detalida bor, shopper tomonidan. Yurgani qancha akam? Yurgani 260. Yurgani 260 ming yurgan. Balon qismining ko'rinishi 2018 gaz qo'yilgan, balon almashtirish kerak va eski salonlar ko'rinishi, linonim polok, sidenya chexol, tarpadan ustki qismi. Aka, kaltagidan gapiring. Hech qanaqa kaltagi yo'q, mana mutlaqo. Baboy ma, dadamiz ma qirib olgan, xolos. Ha, mashina qirib olgan. Bo'laveradi. Qayerdagi mashina? Dokument bitaveradi. Dokumentlari puxta. Variantga berasin, brat? Variantga qilib bera olaman, naq pul ham beraman. Nech pul puli borga beramiz variantga? 1.5 ming borga kelaveradi. Muddat qanaqa ekan? 10 oy. 10 oyga 1.5 ming puli borga. Motor rasxod, xadovoy karobkalarichi? Qilich. Do'stlar, qilich benzinga yuradi. Benzinga ham gazga. Benzin gaz yuraveradi bexiro do'stlar. Qoshlari ham mana bunaqangi nikel o'rtoqlar. Hamda avtomashinaning orqa tomonidan o'ng tomon ko'rinishi chiqib tushish joylari, sinchi xol patologlarning ko'rinishi. Gap yo'q, orqaga yengil flex. Hop. 65 talik temir metan gaz balon, bir juft kalonka hamda do'stlar, ko'ryapsizlar, chok qismlari va o'ng tomondan ko'rinish choklari, pollarining ko'rinishi, orqa tomon qozonlari. Boyaqa narxi nech pul, naqd pulga? Naqd pulga nech pul? 3200 ga. 28 ta bor do'stachi. Kecha qo'sh balam deyman. Bo'ldi. Akalar, eng qizig'i 1500 puli borga 10 oyga variantga kelishamiz. Bexiyot telefon qila olasizlar. Tikona puliga variantga olaman deydigan bratlarga mana yengil. Pajalsi. Xolas, o'zingiz. Rayonda ayting. Ana bu Andijon, Namangan, Farg'ona ketaveramiz. Ha, farqi yo'q. Farqi yo'q. Butun O'zbekistonga beraverasiz. Variantga 1500 puli borga. Nomeringizni aytib qo'ying akan. 99 ming. Aha. 009 009 03 03 61. 61. Akalar, mana sizlarga Matiz 1500 puli borga 12 viloyat Qoraqalpog'iston Respublikasiga. Sobon yo'kam. Oppoqdan 5 tadan akalar, 13 razmerdagi yumshoq balonlardan ko'ringlar. Yili necha aka buni? Kraskasichi. Kraskasi. Topishmoqdi mana siz. Topishmoqdi endi. Do'stlar, bir qator tekshirtirib olasizlar. Yurgani qanaqa aka buni? Yurgani ham topishmoqdi. Shpakovka kaltaklari bormi? Bor. Agar 4 talik motor gazlar o'rnatilgan, mana sizlarga holatlari gidravlika antipress, aha, akkumulyatorlari. Qani qo'shing cho'kan bir ko'raylikchi, nima chiqaryapti bu? Motor rasxod bormi aka? Adovoy karobkasichi. Adovoy karobkalari ham zo'r, motorda rasxodlarimiz yo'q ekan demoqda. Mashinani chiroyli qilib olib chiqqan va mana balonlarimizning ko'rinishlari. Endi ustaga lampaga, aha, o'tkizib olish generalni beraverasiz. O'tiraver, o'tiraver. Linonim qilingan akalar, ko'rasizlar, tom qismlari. Faqat o'tkizib olishgami? Faqat o'tkizib olishga bo'laveradi. Eshiklar, tarpeda, aha, patologlari ham jab bo'lacham mana bunaqangi. Gap yo'q, pulini ham kelishilgan holatda gaplashamiz akalar. Hamda orqa tomondan ko'rinish holatlari. Orqani bir oching cho'kan bir ko'raylikchi. Benzin gaz yuraveradi, hurmatli vatandoshlar, behijolat. 65 talik temir metan gaz balonlarimiz bor. Chok qismlarining ko'rinishlari, holatlari hamda bu tomondan ko'rinish choklari. Nech pullar aytamiz? Nech pul? Xullas, $900 beramiz. $900 berasiz. Qolganichi? Qolgani bank. Bankga beramiz. Nech joyga? 2 yilga. Naqdgacha, naqdga. Naqdga 3300 ga qo'ssa beramiz. Do'stlar, naqdga 3300 ni sizda bitadi. Bankga olaman deydiganlarga, agar $900 ga bank 2 yilga ketaveradi 12 viloyatga. Nima deysiz? 2 yilga da? Moshani yili. Nechi moshani yili? 2012. 2012. 2017 laqami bor, ko'ryapsiz. Ha, bo'laveradi. Nomeringizni aytib qo'ying. Nomer 99 lik. 99 lik. 374. 374. 1054. 1054. Akalar, aloqaga chiqib qolasizlar.
Boshqa yana liboy mashinalar bo'lsa, o'rtoqlar, nalichida hamma mashina bor. Aloqaga chiqasizlar, bank yo'llarini qilib beradi. O'zimizdan. Bo'laveradi aka. Bozorlarimiz xizmatlarimiz bor. Bemalol alo diyorasiz, soat 1 da ham telefon qila olinglar, bo'ptimi? Ukraina tinchmi, uzoqdagilar? Tashay ekan, sobit. Do'stlar, 2006-yil ishlab chiqarilgan oppoqdan prostoy paysasidan sizlarga ko'rsatayapman, ko'rasizlar holatini. Avtomashinaning balonlari, 13 yumshoq balon kalpalarining ko'rinishlari oppoqda va ichki salonlarimiz. Kaltagidan gapiring buni. Kraskalari bor. Kraska bor. Shpakirovkalarchi? Bor, yengil. Bor, yengil. Yurgani qancha buni? 600 ming. 600 ming, ya? Haqqingiz qolmayapti-ku, brat. 600 ming halol deysiz qani. Va do'stlar, ko'ryapsizlar stoyka holatlarining ko'rinishlari. Va tom qismlarining ko'rinishlari, chixol, magnitofon, torpeda, ichki salon, patologlari, do'olasa pulini kelishtirib beraman demoqda. Nima gap aka? Motor, xadavoy, korobka? Joyida. Kamchilik bo'lsa aytavering, konkretni. Joyida. Hamma yo'q joy-joyda kamchiliklar yo'q. Motorlar, gaz, gidravlika va podramiklarni ko'rasizlar aka. Holatlarining ko'rinishi. Nech pullar qaytyapsiz? 28. 28? 2008 kelishtirib beramiz. Ana aka, chiqib tushish joylarining holatlari, ichki salon va patologlarning ko'rinishlari. Yaxshi, qani? Pardalar. 65 tarix temir metan gaz balon, patologlari hamda do'stlar, mana chok qismlarining ko'rinishlari. Gap yo'q. Ancha muncha pardoz qilish kerak, hurmatli vatandoshlar. Shuni ham hisobga olib qo'yasizlar. Naqdi. Bo'ldi aka, 23 ga beramizmi? Yo'q. Berilmaydimi? Nech pul qildi bozor? 2.5 kamida so'rayapti. Pastida. Variantga beramizmi, variantga? Faqat naqd pulga. Bank bo'lsa ham bo'ladi. Bank bo'lsa ham bo'laveradi, do'stlar. Bemalol telefon qila berasizlar. Nomeringizni aytib qo'ying. 91. Aha. 481 63 55. Aka, mo'ljal qancha aytavering, oshiqchasiz? 2.5. 2.5 ming. Do'stlar, 2500 mo'ljalimiz bor. Bir qator telefon qilib maslahat qilasizlar. Bozoringiz bersin akam. Sog' bo'ling. Yil nechchi? 2019-yil ishlab chiqarilgan Cobalt qo'shib qo'yibman, GK2 svet 4 dollar. Ana holat. Paysasi necha aka buni? 2-paysa. 2-paysa. Kraska? 2-ta orqa kiriloda pet nosi. 2-ta orqa kiriloda pet nosi bor, hurmatli vatandoshlar, aloqaga chiqasizlar. Aka, qanaqa buni? Nima kamchilik bor mashinada? Qayerniki? Dokumentlari qanaqa? Balonlarning ko'rinishi, xohlang generalni, xohlang o'tkazib oling, farqi yo'q, kamchilik yo'q, mashinani yurishtirishiga javob. Paysikka linonim qilamiz, polik bor, chixol, barkojinli magnitofon, torpeda, ichki salon, patolog qismlari. Gazlari bor ukam deyapti, ko'ryapsizlar, mana eshiklari, ko'tarib tushirgichlar, bakovi upravleniya. Xo'p, nima deysiz aka? 57 ming yurgan. Pechat aka. Ana holat, orqa tomon ko'rinishlari. Temir metan? Nechtalik metan? 100 talikmi? 90 talikmi? Do'stlar, mashinadan chiqarsak yaxshiroq aka. Qo'ying, chiqarmay qo'ying bo'lmasa, chiqmasa. Xullas, temir metani zapaskalari bor akalar. Yili yangi, shuning uchun polini ham ko'rsatmadim. Nech pullar qaytyapsiz bunga aka? 10 ming. 10 ming kamini qilib beramiz. Variantichi? Naqd. Mashinaga barter yo'llarichi? Faqat naqdga, hurmatli vatandoshlar. Mana motor qismining ko'rinishi. 91, 92 larga berib yuborsangiz kerak. Bozor nech pul qildi? 9200 berdi. Bermadingiz. Nomeringizni aytib qo'ying. 99. Aha. 519. Aha. 00. 00. 99. Bo'laveradi aka, hali ma'lum bor, qo'yim bor deganlarga. Mo'ljal 9500 ning ustida. Ustida. Ajdaniya qilib beraverasiz, molimni sotaman, qo'yimni sotaman deganga. Bozoringiz bersin aka, sog' bo'ling. 275 ming yurgan kraskasi, oldida krila kaputta bor. 2011-yil ishlab chiqarilgan o'rtoqlar, Matiz so'ragan bratlarga. Qadavoy paysalardan MX ekan bu. MX paysasi o'rtoqlar, mana stoplarini ham ko'ryapsizlar, plekslar tortilgan. Lux konditsioner. Qayerdagi mashina? Dokument qanaqa? Bitoradali bo'yiga. 4-chi brat. Nima kamchilik bor aka mashinada? Motor, xadavoy, korobka? Yo'q, ular. Glavniy xadavoy qanaqa? Zo'r. Mana aka, konditsionerlarini ko'ryapsizlar, gidravlik antipress, gazlar o'rnatilgan, akkumulyatorlar, motorlar do'kam, rasxodlarimiz yo'q demoqda. Hamda avtomashinaning mana sizlarga balon qismlari, 13 yumshoq balonlar, krila, paroglarining ko'rinishi. Hamda avtomashinaning mana sizlarga salonlari, linonim polik, sideniya, chixol, eshiklari, ko'tarib tushirgichlar, salonlar aka. Yurgani 276 ming, magnitofon, ichki salon. O'zi haydab yurgan mashinami bu? Ha, uni bola haydab yurgan. Bo'laveradi. Bonusmi? Do'stlar, mana sizlarga holatlar. Ko'pchilik bratlar shu yetlarini ukam
Bizatini ko'rsating degan bratlarga mana holati. Nima kamchilik bor aka mashinada? Qoshlar, pardalar. Ha, delfindanmi? Yashayman brat. Orqa tomon ukam deganlarga 65 talik temir metan gaz balon, yili 12 ekan balonni va mana sizlarga holati chok qismlari. Nech pul aytyapsiz bunga aka? Variantga? Barter yo'llari chi? 4200 o'rtalar xolasiyar bankdan pul olsangiz bo'laveradi. Bir 35 larga qanaqa aka? Naqsan eman desa. 4000 beramiz aka. Nomerga nima bo'lgan? Biroz tepib qoldi. Do'stlar, dangali mo'ljalimiz 4000 ga beraveramiz demoqda. Ko'rasizlar, ajdaniyasini nima deb qo'yadi? 15-20 kunga 1000 dollar molim bor, qo'yim bor deganga. Balonlar o'rta holatda ekan aka. Bo'lami? Nomeringizni aytib qo'ying. 90li. 625 0101 Akar aloqaga chiqinglar 4000 ga chiroyli qilib beramiz demoqda ajdaniyasi ham bor. Pul kerakliklarimizga sotish kerak sirochini. Biz so'ragan bratlarimizga 2010-yil ishlab chiqarilgan oppoqdan hurmatli do'stlar ko'rilar 13 yumshoq balonlar qo'yib qo'ygan avtomashina mana ko'rinishi. Akam kraskasidan gapiring. Yurganichi. 260 ming kraskasi toza. Petnochi. Bor, riftovka ham bor. Riftovka ham bor, mana akar balonlarni ko'rish. Qayerdagi mashina? Ha? Qo'rg'on tepaning mashinasi o'rtoqlar, mana sizlarga linonim qilamiz, poligi bor, sidinglar, tarpinovskiy qismlari, ko'rinishlari hamda avtomashinaning ichki salon, patolog holatlari. Aka, kamchiligidan gapiring mashinani. Tiqirdigan joyi ham yo'qmi? Javobi? Do'stlar, ideal minishga tayyor. Motor, xadavoy korobkalarichi. Motor xadavoy korobkalari zo'r akar. Behijolat telefon qilasizlar. Mana sizlarga holati. To'ttali motor, konditsioner, gidravlik antipress, gazlari, gaz reduktorlari va bu tomon akkumulyatorlarning holati. Yaxshi, toza. Oldi-orqa pechat, petnosi bor, riftovkasi bor deyapti. Akamiz yana salafan ham yidirib qo'yibdi bunga. Qoshlar akar. Mana bunaqangi radnoy shoxlari. Ancha muncha yukni ko'taradi mana shu narsa ham. Ko'rsatdim akam. 65 talik temir metan va akar 31 gacha ekan sirog'i metandi. Mana chok qismlarining ko'rinishi. Nech pul aytasiz buni kelishtirib? 4.5? Kami bor. Varianti chi? Varianti yo'q. 36 ga berasizmi? Xohlasangiz, minadigan odam bo'lsa arzon qilib beramiz. Anochi aka, bankdan pul beraman desa-chi? Gaplashaveramiz. Gaplashaveramiz. Do'stlar, bemalol aloqaga chiqaverasizlar mana sizlarga. Ajdaniy yo'llari bormi? Bora. Barterim nima dedik? Barter Maxga bo'lsa, Maxga bo'lsa plus minusini o'zlar kelishasizlar. Nomeringizni aytib qo'ying akam. 93. Aha. 212 0075. Bozor qilmadimi narx? So'rashyapti. Sir bo'lmasa bermaysiz nech pulga? 39 ga. Bo'ldi aka. Bozoringiz bersin. Lekin yaxshi narx qilishgan ekan o'rtoqlar 3900 qilishdi, endi bilmadim. Mana ko'rasizlar. Yili yangiroqdan so'ragan bratlar bormi? Yaxshilab joylashib olinglar o'rtoqlar. Bank mononi kim o'zini kim? 2012-yil ishlab chiqarilgan. Qaysi kirilarda, qaysi kapotda bor? Mono kirilami? Bu kirilarda aka, mashinada kraskasi bor, 142 ming yurgan, 2012-yil ishlab chiqarilgan. Eng xadavoy pozitsiyasi mashi MX bo'ladi o'rtoqlar, Matiz'iki. Talab juda ham yuqori, daj 5 dan ko'ra shunga kuchli. Balonlari kelib qopdi-yu, boy aka. Mana balonlari, kalpaklar o'rtoqlar, round kalpaklar, tayyor banki bor. Va salonni ko'ringlar-da, sidinaga chek oldi. Zo'rini sotib qo'yibdi aka. Ko'ringlar, kojinni chixol, tarpidan o'sgan qismlari, magnitofon, yurgani mana bu tomon patolog holatlarining ko'rinishi. Mashina yonib ishlab turibdi. Aka, nima kamchilik bor mashinada? Motor, xadavoy, korobka. Minishga tayyor. Qayerdagi bu? Zelnamo tomonda ekan. Gazlar, motorlar ishlashini ko'ryapsiz, ovozini eshitib qo'yadi qator. Gidravlik antipress holatlari. Masha kirilar bilan kapotda bor deyapti aka. Ov ishlarini ko'rsatib ko'rsatdi. Bo'lasiz. Paka bank tuzguncha qanaqa dokument berasiz? Faqat davernis. Faqat davernis. Davernis yurib turasizlar, bank tuzgandan keyin yengil qolganini maslahat qilamiz o'rtoqlar. Qani aka, ko'rinishi orqa tomonga Plex yengil tortilgan, Matiz. Qani, temir metan, shaffof 65 talik gaz balonlari, zapas balon bor mana aka, qozonlari. Orqa pechat bo'lsa kerak aka. Cho'zanakli ekan mana akalar. Va chok qismlarining ko'rinishi. Patolog qismlari.
Video registrator kolay mı? Neş pul dediniz zaka bunu? Pulu 4200. Bank için? Bank 2500 birse koyan bankta 300 bo'ladi. Mana bankda ham har xil bo'ladigan, faqat vodiyga o'tadigan bor ekan, endi butun O'zbekistonga. Sizniki qanaqasidan? Faqat vodiyga o'tadi endi u. Qani bitta ko'rsataylik aka bankini. Mana sizlarga holati. Bo'ldi akam. 15-yil, 15-martdan ekan-da? 15-martdan 2,677,138 so'm to'lab turib, sekin tushib ketaverasizlar, oxirida 1,924,000 bilan yopiladi o'rtoq. 15-dekabr 2022-yilda oxirigacha ekan. Hozir option ish puli bor bankda. 16,5 millionmi? 18,300,000 bor. Shunda $2,500 bersa, qolganini o'zingiz olishgan. Kamini qilib berasizmi uni? Maslahat qilamiz o'rtoq. Hozir oladigan odamni o'zingiz yo'q, shuning uchun bemalol telefon qilsanglar. Naqd pulni ko'rsatsanglar, akamiz o'zi arzonroq berib yuboradi. Bu 12 ekan aka. Ha, Mahmudjon desa tamam. Ha, nima qilyapsizmi? Qo'qonlar, haydalar bu yerdan. Aka, aloqaga chiqinglar. Nomeringizni aytib qo'yinglar, boy aka. 91-lik 603-21-75. Aka, xudo xolosa mashinangiz sotildi hisob deb qo'ying. Obunachilar telefon qilar. Aka, aloqaga chiqinglar, men sizlarga tayyor gotovy banklari bor. Vatandoshlar, 2010-yil ishlab chiqarilgan mana bunaqangi bu gangsvetga tortib ketadigan o'rtoqlar stalnoydan farq qiladi, ochiqroq svet bu. Yurgani qancha buni? Yurgani 293. Kraskasichi? Kraskasi mana shu kriloda, bitta kapotda. Kapotda kriloda jinniy bor. Charm xuv, yumshoq balon, brenddagi balonlardan o'rtoqlar ko'rurasizlar holatini. Aka, nima gap bu? Mashina nima kamchilik bor? Yurgani qancha dedingiz? 2010. Yurgani 293 000 yurgan o'rtoq minish qoldi xolos. 4 tallik motor, motorlar akar, mana gaz o'rnatilgan, antipress, pozitsiyasi prostoymi? Prostoy. Prostoy, ko'raverasizlar. Men hozir mashina minishga tayyor ekan. Do'stlar, prostoy pozitsiya ekonomichniy varianti eng qiziq bo'lar. Bilasizlar, MX5ga nisbatan zapkaslari ham arzon bo'ladi. Mana choq qismlarining ko'rinishlari, tarpedan ustki qismlari, eshiklari, avtomobillarning ko'rinishi, chiqib tushish joylari bo'laveradi. Kelishilgan holatda gaplashamiz. Benzin gaz yuraveradi aka. Qani orqa tomonidan bitta ko'raylikchi. Orqaga parda tushirilgan o'rtoq, orqa tomondan ko'rinish holatlari. Orqaga yengil plex tortirilgan. Bexijolat telefon qilaverasizlar. Bunaqa strashnik kaltagi yo'q-a? Shilinganiga, shilinganiga sepilgan. 65 talik temir metan gaz balon, yili nechchi buni? 2010. Bu yangi balon. Yangi balon. Bo'laveradi, ko'rinishidan o'zi aytib turibdi. Yo'g'i? 20 yangi balon. 20 foydalanish muddati 15 yil 35 yilgacha zapas balon va mana akar orqa tomon qozonlari deb qo'yasizlar, ko'raverasizlar. Gap yo'q. Boyaga endi sizdan faqat variantga olish ko'rganib qolganmiz. Berasizmi? Buni bank qilib bera olmaymiz hozircha. Variant gaplasha olmaymizmi? 1,5-2 ming bo'lsa bank qilib bera. Bank. Barter yo'llari chi aka? Barter bo'laveradi. Nomeringizni aytib qo'ying. 88. Aha. 338 78 82. Naqdga nech pul deyapsiz? 4 depası 3,5 da atrof telefon qilaveradi. 3,5 da o'zigacha. Qilishaveradi. Maslahat qilamiz-a? Do'stlar, aloqaga chiqinglar, nomerlar chiqadi. Bozoringiz bo'lsin ekan. Sog' bo'ling.